Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz yana Alfraganz kottejlar shaharchasizamiz. Bu yerda bitta obyektimni tugatdik. Mana e'tibor qiling, umuman boshqacha chiqdi. Bu oxirgida nima surgansiz deganda biz Apple kompaniyasini 8400 degan alifaktik materialni surdik. Bu alifaktik materialga o'sha o'tgan gal aytganimdek armirlangan holda qilib berdik. Ya'ni mana e'tibor qiling, buni umuman yirtib ham bo'lmaydi. Bukiluvchi, egiluvchi hamda mana shunaqa qilib mavda qilgan taqdiringizda ham mana umuman treshina bermaydi. Ya'ni yorug' bermaydi. Shuning uchun mana shu usulda qilishga qaror qildik va mana qilib berdik. E'tibor qiling, juda ham chiroyli chiqdi. Do'stlar, kimga ushbu xizmatlar kerak bo'lsa murojaat qiling. Albatta sizga ham qilib beramiz.